Sen o'tirib tur. Men tez kirib ishimni hal qilib chiqaman, keyin ketamiz. E, to'xtang. Mana bitta yaxshi kiyim do'kon borda, ungacha men ham o'sha yerga borib kelaman. Xo'p? Qayerga borib kelasan? O'zi o'tgan safar 5 minutga kirib chiqqanimgacha kartamdagi 5 million pulni yo'q yuborgansan. Shaq kirmaysan. Baribir borib kelaman. Shunaqami? Ha, shunaqa. Qo'lingni ber. Ber qo'lingni ber, qo'lingni. Qo'lingni ber. Ha, men ya jim tur, hozir hozir aytaman. Bittasi. Borasanmi? Borasanmi? Voy. Ha. Mana mana kartam. O'tgan safar 5 million ishlatib infarkt qilishingga ozgina qoldi. 11 million puli bor. 11 million. Mana. Oldinga qo'ydim. Bor, bor, bor. Voy, qo'ling kishanlangan. Voy, borolmaysan, bor. Hozir chiqaman. Ha, bo'ldi, ha, ha. Ha, bo'ldi, bo'shga telefon qilaman. Давай. Xo'p, xo'p. Voy. Rulim qani? Mana shu kartadan yechib oling, ichida 11 million puli bor. Shahlo! Bayram bo'lyapti.